Nasaf klubi Al-Shababni yenga olmaydi. Saudiya Arabistoni sport saytlari shunday izoh qoldirishdi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Miri kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosing, ekranni kattalashtirib oling. Bugungi dasturimiz boshlandi. Nasaf Al-Shababni yuta olmaydi. Saudiya Arabistoni sport saytlari. Saudiya Arabistoni saytlaridan biri Nasaf Al-Shababni yutish juda murakkab ish, chunki Al-Shabab juda yaxshi formada, tarkibi ham yaxshi shakllangan. Saudiyada hozir chempionat juda qizg'in vaqtda, O'zbekistonda esa chempionat hali boshlanmagan. Lekin bu o'yin juda qiziqarli va Nasafni g'alabasi bilan yakunlanishi ham mumkin. Chunki biz Nasafning hozirgi holatini qanday ekanligini yaxshi bilmaymiz, deya so'zlarini yakunlagan Saudiya saytlari. Shu joyda yigitlar, fikringizni izohlar bo'limida qoldiring. Siz qanday fikrdasiz? Nasaf haqiqatan ham Al-Shababni yenga olmaydimi? Yoki saudiyaliklar Nasafni haqiqatan qanday kuchga egaligini yaxshi bilishmaydimi? Yigitlar, videoga like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'zbek futbolidagi eng so'nggi xabarlarni ushbu kanalda kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizning esa bugungi dasturimiz yakunlandi. Yigitlar, ertangi dasturimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.